شوم. آی جان، السلام علیکم. و علیکم السلام. من چه خورسن سن قزم؟ قری. من. وای. کیم بیارده؟ بگو یه مزگی سوچیلر کلیشده. کیم ده؟ قشقچی عمران دن. وای. سوچیلر کلیم بس. کیم لرن؟ آلمشتر ولی. Qorlardik oppoq dilingni To'linoydik oy yuzingni Aytgan har bir shirin so'zingni Hech kimga bermay sevaman Vasling xumor istadim yonim Seni o'zgalardan qizg'onib Qo'llaring tut ketay oq yonib Seni hech kimga bermay sevaman Shukursizlar Assalomu alaykum Uyingizga qulchilikka kelgandik Shunaqami? Ha. Meni ashulachga beradigan qizim yo'q. Qorlardek oppoq dilingni To'linoydek oy yuzingni Aytgan har bir shirin so'zingni Hech kimga bermay sevaman Bahorda ochilgan gulg'unchim Yaşanmayman sensiz içim Seni hiç kim gel Vermay sevamam Şaşmacı? Serdar? Lebey? Bu qo'shiqni kim aytgan? İmron degan qo'shiqchi. İmronning hamma qo'shiqlari juda ham ma'noli. Kim ekan İmron degani? Hozir. Mana. Menga mana shu xonandani Tez topib kelaring, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Ma. Endi ofisga qayda. Xo'p. Uni topdik. Oğlum. Sizga Tobit mingan ota qo'shig'ingizni eshitib ta'sirlandim. Ochig'i menam dunyo ishlari bilan ovora bo'lib ota-onamni janozasiga kela olmaganman. Siz qanchadan qancha menga o'xshagan ko'zi ko'r insonlarni ko'zini ochdingiz. Ilohim sizga o'xshagan xonandalar yurtimizda ko'payaversin. Xullas gap bunday. Men qizimni sizga beraman. Durdona qizim, chop kirgin.